davlatimiz prezidenti aytyapti, mana islohotlar islohotlar deyapti. Bu menimcha hududlardagi hokimlarga juda ko'p narsa bog'liq deb o'ylayman. O'zbekistonda eng katta muammolardan biri gaz va elektr muammosi bo'lyapti. Mana aprel may oylarida to'g'rilaymiz deb yuborishdi, keyin pandemiya sharoiti dedik, o'tdik, bu dedik, ishondik. Xalqni orasida 2 yo 3 deputatni tanishar. Umuman deputatdan tashqari umuman har qanday davlat bilan aloqador bo'lgan mulozimlarga nisbatan ishonchi ancha susaygan. Qanday amaliy yechish kerak deysiz? Mana shu ishsizlik muammosini tashqaridan respublika miqyosida 3-4 million aholini ish bilan ta'minlashga aslida qudratimiz ham bor, salohiyatimiz ham bor. Assalomu alaykum. Bugun BBC mehmoni Shohruxbek Alibekov, Samarqand shahar kengashi deputati va yoshlar parlamenti a'zosi. Yoshlar parlamenti bu yil yozda tuzildi. Shohruxbek, assalomu alaykum. Parlament deganda xalq saylagan deputatlar tushuniladi. Lekin yoshlar parlamenti a'zolarini xalq saylamagan, shunday emasmi? Qanday qilib parlament deb atash mumkin ona? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Mana bu yoshlar parlamenti deganda endi albatta endi ikkita hozir bugungi kunda yoshlar parlamenti O'zbekiston Respublikasida mavjud bo'lib turibdi. Birinchisi quyi palata huzuridagi, ya'ni yoshlar parlamenti Oliy Majlis huzurida va yuqori palata, ya'ni Oliy Majlis Senati huzurida yoshlar parlamenti. Endi Oliy Majlis huzuridagi yoshlar parlamentidan Senat huzuridagi yoshlar parlamentining asosiy farqi, Senat huzuridagi yoshlar parlamenti mavjud bugungi kundagi mahalliy, shahar, tuman kengashidagi, ya'ni viloyat kengashidagi deputatlardan saralab olingan O'zbekistondagi 100 nafar yoshlar, ya'ni 84 nafar mahalliy kengashidagi deputatlardan saralab olingan. Qolgan 16-tasi, ya'ni parlament raisi yoki boshqa bir senatdagi komissiya raislari va a'zolari tomonidan tavsiya etilgan yoshlar hisoblanadi. Quyi palatada nima qilinadi? Quyi palatada esa siz aytganingizdek hech qanaqa saylovlarsiz, aslida ham deputat bo'lmagan, azalda ham deputat bo'lmagan va mahalliy hokimiyatlar tomonidan tavsiya qilingan yoshlar tomonidan tashkillashtirilgan yoshlar parlamenti. Endi yoshlar parlamentini vazifa maqsadiga keladigan, vazifa va maqsadlariga keladigan bo'lsak, yoshlarni parlamentga bo'lgan qiziqishini orttirish, ya'ni yoshlarni siyosiy davriy, siyosiy jarayonlarga moslashib ketishi, kirishib ketishini yanada ko'paytirish, ya'ni parlament va yoshlar o'rtasidagi qanaqadir mavjud bo'lgan tafovut yoki bir o'rtadagi qanaqadir ma'nodagi uzilishlarni o'shani parlament darajasigacha chiqarish va muammolarni parlament darajasida yechilishi va parlament darajasida taklif etilishini ko'rib chiqish bo'yicha shunaqa keskin choralar ko'rilgan. Mana hozir qish mavsumida eng trendga aylanayotgan masalalardan biri O'zbekistonda eng katta muammolardan biri bu gaz va elektr muammosi bo'lyapti. Mana shu masalani albatta bu yoshlarga ham ta'sir qiladi. Hammaga ta'sir qiladi. Farq yoshining farqi yo'q, to'g'rimi? Mana shu narsani sizlar Oliy Majlisga olib chiqib yoki Senatga olib chiqib, mana shu borasida qandaydir qarorlar qabul qilishga, qonun qabul qilishga undashga tayyormisizlar yoki qilasizlar? Albatta. Mana bugungi kunda mana o'tgan Senatning 8-chi bizlar yalpi majlislarda ishtirok etyapmiz. Chunki yoshlar parlamenti a'zosi sifatida Senatning yalpi majlislarida ishtirok etyapmiz. Tanzila Kamolova Norboyevani mana misol oldim. Chetdan tanib yurardik, endi hozir bugungi kunda senat raisi sifatida yaqindan tanitganligimiz borasida aniq o'sha Respublika Transgaz tashkiloti bor, O'zbek nefti gaz bor, o'sha gaz bilan shug'ullanadigan tashkilotlar o'shalarni oldiga aniq uzr kesil shartlarni qo'yibdi. Sizlar deyapti, bugungi kungacha deyapti, mana shu muammolarni bartaraf etmadinglar. Bugungi kungacha mana shu muammolarni bartaraf etishmaslik bilan birgalikda o'zlaringni nima deb yana hafta oldida oqlaysizlar degan narsani qo'yibdi. Oldin kim ekan bir deputatcha gapirsa gapiribdi-da degan gap bo'lardi-da. Hozir ta'sirchan parlament degan tushuncha bugungi kunda shakllanyapti ancha. Bu juda quvonarli holat deb bilaman. Bizlar ham yoshlar sifatida mana men o'zimdan kelib chiqadigan bo'lsak, men birinchi kelganimda deputatligimni birinchi so'rovim aynan hududiy elektr tarmoqlari va hudud gaz ta'minot tashkilotiga bo'lgan. O'zimni saylangan hududimdan o'sha punktlarni qo'yib, birinchi punkt misol Siyobcha mahallasida, ikkinchi punkt Alisher Navoiy mahallasida, uchinchi punkt misol Mustaqillik mahallasida mana bu masalalar bo'yicha yoki Xo'ja Yusuf mahallasida transformator mana bunaqa ahvolda. Simyog'ochlar o'zining vazifasini muddatini o'tab bo'lgan. Ta'mirlab berishga yoki
keyingi yil davlat dasturiga kiritishlaringni so'rayman deb deputat so'rovi o'qiganman. Qanday javob bo'lgan? Ya'ni sizga ham bu deputatcha ekan, undan tashqari bu yosh deputatcha ekan deyishmadimi? Qanday javob qilishdi? Aslida mana bizada mana prezidentni aytibdi, davlatimiz prezidenti aytibdi, mana islohotlar, islohotlar deyapti. Bu menimcha hududlardagi hokimlarga juda ko'p narsa bog'liq deb o'ylayman. Minbardan turib bir narsalarni talab qilgani bilan u hududlardagi hokimlar agar o'sha narsalarni vaqtida ijro eta olmasa, bu boshqa katta muammolar keltirib chiqaryapti. U hammamiz ko'rib turibmiz. Bizda ham xuddi shunaqa panja ortidan qarash yoki bir vebsaytlik bilan qarash degan narsalar baribir bo'lgan, bo'ladi ham. Shunaqa hududiy elektr tarmoqlari yoki boshqa tashkilotlar tomonidan. Meni o'zim shaxsan yuborgan so'rovlarimga mana aprel may oylarida to'g'rilaymiz deb yuborishdi, keyin pandemiya sharoiti dedik, o'tdik, bu dedik, ishondik, qoniqdik, qanaqadir ma'noda, lekin men avgust oyida yana yaqinda takroriy so'rov jo'natdim. Og'aynalar, mart oyida sizlar mana shu transformatorni remont qilib beraman dedinglar, ta'mirlab beraman degandilar. Mana bu yerda mana bu simyog'och sinib yotibdi, buzilib yotibdi. Buni ham ta'mirlab beraman dedinglar. Qachon endi natijaga o'tamiz degan ma'noda so'rov takroriy so'rov jo'natdim. Men aytdim, pandemiya sharoitini to'g'ri tushunaman. 15-martda sharoit, pandemiya sharoiti kirib keldi O'zbekistonga muammolari. Lekin mana bugungi kecha kunduzda kechirasizlar. Qish yaqinlashib qoldi. Muammoni kim qachon hal qiladi deganimda birdaniga uzil-kesil choralar ko'rib, qabul qilinib boshladi. Endi mana bu ijtimoiy tarmoqlar juda yaxshi bo'lgan. Masalan, Samarqand viloyat hokimligi miqyosida ijtimoiy tarmoqlarga juda qattiq e'tibor berishadi. Qolaversa biz mana yoshlar shaxsan o'zim faollik qancha faollik ko'rsatsangiz, qancha shovshuvli muammolarni, masalalarni yechsangiz, jamoatchilikning e'tibori sizga qarab o'zgarganligini ko'rib, sizni orqangizda qanaqadir jamoat turganligini ko'rib, siz masalan qo'ygan bir postingizga, bir audio murojaatingizga, video murojaatingizga qanaqadir xalqni iliq, ya'ni ijobiy fikrlarini ko'rib, davlatning ham sizga bo'lgan hurmati, e'tibori, sizga bo'lgan munosabati o'zgarmoqda. To'g'ri, sizni ayniqsa ijtimoiy tarmoqlarda sizni kuzatib boraman va ko'p masalalarni ko'tarayotganingizni, muammolarni olib chiqayotganingizni ko'raman, faolsiz. Lekin ayni damda O'zbekistonda mana parlament saylovlari o'tganiga deyarli 1 yil bo'lyapti, lekin xalqning orasida balki 2 yoki 3 deputatni tanishar, ulardan yaxshi g'oyalar, fikrlar yoki masalalar yechimi borasida urinishlar bo'layotganiga guvoh bo'lishayotgandir, lekin asosan shu deputatlarni ular nima bilan mashg'ul ekanini xalq bilmaydi. Deputatlarning imiji mana shunday bo'lib turgan paytda yoshlar parlamentining ishlashi qanchalar oson bo'ladi? Yoshlar parlamentini aslida ishlash juda qiyin bo'lyapti, o'zi aslida ham qiyin. Chunki xalq o'zi aslida ancha bizaga umuman deputatdan tashqari umuman har qanday davlat bilan aloqador bo'lgan mulozimlarga nisbatan ishonchi ancha susaygan. Ancha ishonchsizlik yuqori darajaga chiqqan. Buni o'sha sababi o'tgan vaqt mobaynidagi rahbariyat deymizmi, o'tgan vaqt mobaynidagi qanaqadir mulozimlar deymizmi, o'shalarda ishonchsiz sistemal qilishi sabab bo'lgan. Bugungi kunda bizning ayniqsa yoshlar parlamentining yoki yosh deputatlarning vazifalari xalqqa imkon qadar yaqin haqiqatda uyimizda yurishimiz kerak. Bo'lmasa boshqacha qilib ularni ishonchini oqlolmaymiz. Qiziqarli, yana quvonarli tarafi o'tgan saylovda balki saylovchilar nisbatan soni kam bo'lgandir, lekin kelasi saylovda insonlar, odamlar haqiqatdan saylovga borishi kerak ekanligini tushunib yetayotgani ham juda xursand bo'ladigan holat. Sababi ilgari deputatga murojaat qilsa muammosi hal bo'lmasligini bilardi-da. Hozirgi kunda qaysidir deputat ishlayapti, qaysidir deputat qaysidir muammoni hal qilyapti va shu men ham afsus o'tgan saylov deputatimga ovoz bermayapman yoki to'g'ri kelganiga ovoz berib ketmayman. Bu safar endi jiddiyroq kirishib o'rganib ovoz beraman degan tushuncha paydo bo'libdi. Siyosiy ong hali shakllanmaganda xalqimizda afsuski. Mana boya elektr va gaz ta'minoti haqida gapirdik. Bu eng katta muammolardan biri, ayniqsa mavsumiy muammolardan. Yana qanday joylarda masalalar bor, yechimini kutayotgan? Siz o'zingiz qaysilarni ko'tarib chiqqan bo'lardingiz yoki ko'tarib chiqyapsiz? Mana men bugungi kunda yoshlar parlamenti a'zosi sifatida hududlarda, joylarda, ayniqsa Toshkentdan tashqari bo'lgan hududlarda eng katta muammo internet sifati va internet tezligini aytib bugungi kunda hammamizga sir bo'lmay qoldi. Bu muammoni, bu masalani hal bo'lishi
uchun men qayta-qayta ta'kidlaganman. Bu narsani men o'zim shaxsan Tanzila Kamolovnaga ham aytganman, juda katta konferensiyada va boshqa rahbarlarga ham bu masalani aytib shu muammolar mavjud ekanligini qayta-qayta aytib kelmoqdaman. Masalan, qishloq hududlarida, hattoki shahar hududlarida ham oddiy telefon kompaniyalarida interneti deymizmi, aloqa sifati deymizmi, ishlashida uzilishlar, qisqa tutashuvlar yoki boshqa muammolar bugungi kunda ham mavjud bo'lib turibdi. Bu muammolarni yechilish uchun mana men misol uchun o'zim informatsion texnologiyalar bo'yicha mutaxassis sifatida bu muammolarni yechilishi uchun bugungi kunda O'zbekistonda hamma sharoit mavjud bo'lib turib, ataymi yoki qo'rqishdanmi yoki tushunmaslikdanmi bu erkinlik desak ham to'g'ri bo'ladi, ya'ni yoki iqtisodiyotimizda taraqqiyotimiz rivojlanishiga qarama-qarshi tushunchami, g'oyalarmi, buni hech bir aniq nima deb baholashda ham hatto aytib bo'lmaydi. O'zimizga qanaqadir o'zimiz ko'rinmas chegaralar, ko'rinmas to'siqlar yasab olganmiz. Men o'zim shaxsan emas, shu davlatimizda mana shu aloqalar va kommunikatsiyalar bo'yicha mas'ul mansabdor shaxslar haqida gapirayapman. To'g'ri, qanaqadir ma'noda siyosatga yoki bir xalqqa zarar bo'lishi mumkin. Foydali ish koeffitsienti nuqtai nazaridan foiz misolida qaraydigan bo'lsak, 5% bo'ladigan bo'lsa, undan iqtisodiyotimizga, umuman ijtimoiy hayotimiz rivojlanishiga keladigan foyda 95% tashkil etadi. Bizlar qanaqadir 5% xavfsizlik yoki arzimagan muammoni deb 95% foydadan bugungi kunda atay yoki qo'qqisdan voz kechib kelmoqdamiz. Mana internet muammosini aytdingiz, yana bir menimcha yoshlarga bog'liq masalalardan biri bu ishsizlik bo'lsa kerak. Yaqinda bir video tarqaldi, bu Olbaliqda ish o'rinlari u yerda e'lon qilinganda, u yerda osti-bosti bo'lib ketdi, odamlar bir-birining ustiga chiqib, juda ham ko'p yoshlar yig'ilgandi u yerga va ish tanqisligidan tashqari o'sha ishga kirgandan keyin oylikning pastligi degan muammolar bor. Ya'ni yosh odam endi hayotini boshlayotgan bo'lsa, ishni topishni o'zi o'ta qiyin. Ishga joylashgandan keyin o'z hayotini kechira oladigan maoshga ega bo'lishi qiyin, to'g'rimi? Mana shu muammoni siz qanday yechgan bo'lardingiz yoki yechish bo'yicha qanday maslahat bergan bo'lardingiz? Chunki juda ko'p imkoniyatlari. Men oldingi nimalarda ham umuman o'zimni internetdagi ijtimoiy tarmoqlardagi chiqishlarimda ham aytganman. Qilindi, ya'ni yoshlarga yana imkoniyatlar yaratilmoqda. Qanaqadir yana qotib qoldi. Internet menimcha yaxshi emasda yana o'sha gapni. Siz internetni yomonligini gapirib turibsiz, ya'ni shu yerdan bilsa ham bo'ladi. Chunki internet yaxshi emas. Shohruxbek, qanday amaliy yechsa bo'ladi deb o'ylaysiz? Mana siz o'zingiz yosh parlament a'zosi sifatida qanday amaliy yechish kerak deysiz mana shu ishsizlik muammosini va maoshlar pastligini? Bugungi kunda agar Samarqand misolida gapiraylik, mana Samarqand misolida gapiradigan bo'lsak, turizmni rivojlantirish bo'yicha ko'p ishlar qilinyapti, ko'p ishlar qilinmay ham qolib ketyapti. Lekin agar shu turizmni Yevropa miqyosida yoki jahon standartlari miqyosidagi rivojlantiradigan bo'lsak, misol Samarqandga hattoki boshqa viloyatlardan ham kelib ishlaydi. Mana Turkiyalarda ko'rganmiz. Ko'p chet davlatlarda o'zim shaxsan ham ishim orqali ham oilaviy dam olishga borganimizda shunga ko'p e'tibor berganman. Mana poytaxt shaharlar deymiz yoki turistik shaharlarda o'zining aholisi 1 million bo'lishi mumkin. Oddiy mana hammaga tanish bo'lgan, hamma uchun yoqimli bo'lgan Dubay bor misol uchun. Dubayda o'zining aholisi 1 million aholisi bor. Tashqaridan 4-5 million aholi kelib, Dubayga kelib ishlaydi. Samarqand shahrining ham aholisi bugungi kunda 600 ming atrofida bo'ladigan bo'lsa, agar yaxshi hamma narsa to'g'ri yo'lga qo'yilsa, tashqaridan respublika miqyosida 3-4 million aholini ish bilan ta'minlashga aslida qudratimiz ham bor, salohiyatimiz ham bor, imkoniyatimiz ham bor. O'sha oddiy turizmdan tortib 1 million dasturchi prezidentimizning loyihasi ham yaxshi loyiha, juda yaxshi loyiha. Lekin o'shani ketidan aynan bugungi kunda biz deputatlar yurishimiz kerak, biz yoshlar qiziqishimiz kerak. Og'ayni, mana 1 million dasturchi degan loyiha chiqdi. Prezident aytayapti, sizlar nima qildinglar? Nima sharoit yaratib berdinglar? Internet hali ham yaxshi emas. IT sentrlar oxirigacha yetkazilmagan. Qachon IT sentr quriladi? Men misol uchun shaxsan yoshlar parlamentining a'zosi va deputat sifatida misol shu savollarni qo'ydim. IT sentr qachon quriladi? IT parklar Samarqandda.
informatsion texnologiyalar bo'yicha qanaqa ilgari siljishlar bo'layapti? Raqamli iqtisodiyot deb biz, xavfsiz mahalla deb biz, har xil xalqaro bir qo'shtirnoq ichidagi juda katta terminlarning orqasidan yuguryapmiz-da, uni aslida orqasidagi masalalar bo'yicha shug'ullanmay qo'yganmiz-da. Matbuotdagi xabarlarni ko'rib chiqsam, matbuotda bo'layotgan maqolalarni ko'rsam, bir yoshlar parlamentidan bir shijoat, bir vajohat, qudrat ko'rinayotgani uncha sezilmaydi. Men ko'rdim, yoshlar parlamenti raisi kelgusi yil apreldan boshlab kitobxonlik kunini belgilashni taklif qilibdi. Bu endi xuddi sizlar hozirgi Oliy Majlisni, parlamentni kichik versiyasi deb bo'lib qolishlaringiz xavf oldida sizlarda, shunday emasmi? Siz o'zingiz qanday his qilasiz mana shu narsani? Ya'ni yechilishi kerak bo'lgan muammolarni olib chiqmasdan ikkilamchi yoki unchalik ahamiyati bo'lmagan masalalarni ko'tarib chiqayotgandek bo'lyapti-da yoshlar parlamenti. Nega shunday? Aslida ham shunday. Endi men bu narsani sal boshqacharoq qilib aytgan bo'lardim. O'sha 84 ta deputat aslida juda faol. 84 ta deputatdan endi hammasi ham faol bo'lmagan, bo'lmaydi ham bu narsani. Endi deputatlikka o'zi kuchi bilan saylanganlar o'zi aslida 84 kishining ichidan ham misol uchun ko'pchilik tashkil etmaydi. Aslida o'zi xohlab o'zi chin yurakdan saylangan misol ko'pchilik deputatlar bugungi kunda faolligini ko'rsatib ishlar olib borilyapti o'sha deputatlar olib boryapti. Lekin bugungi kunda siz aytganingizdek ma'lum bir yoshlar parlamentining a'zolarini faol emasligini sababi yoki faol bo'lsa ham ikkilamchi muammolarni ko'tarilishi boshqacha qilib aytganda menimcha ularni tizimli dasturdan chiqib kelganligi boyagi o'sha eski tizimda davomchisi yoki ma'naviy davomchisi bo'lganligi ya'ni kamolot yoshlar ittifoqi a'zolari bo'lib bugungi kunda yoshlar parlamentini a'zosi bo'lib davom ettirayotganligida deb o'ylayman sababi mana misol o'zim misolimda yana qaytib kelishda yana o'zimga qaytyapman sababi meni haqiqatan xalq tanlab sayladi-da men o'zim hududlarda yurdim saylovchilar bilan borib uchrashdim o'sha uchrashganingiz davomida saylovchilarni sizga bo'lgan ishonchi va mas'uliyatni his etasiz-da siz qanaqadir kimdir tayinlab qo'ysa bir joyga siz mas'uliyatni his qilmaysiz sizga farqi yo'q-da haqiqatan tayinlab qo'yganlar bor mana sizdan oldin men boshqa mana shu yoshlar parlamentini boshqa a'zolariga ham murojaat qildim kamida bittasi aniq aytdi men umuman xabarim yo'q lekin a'zosiman meni shu tayinlab qo'yishdi ya'ni bilmayman qanaqa ishlaydi bu degan gapni ochiqchasiga aytdi demak nima ekanligini tushunganim boshidanoq buni fundamenti mana shunday xom bo'lyaptida ya'ni ko'plab mana shu endi bu ko'plab deyolmayman qanchasi saylangan qanchasi saylanmagan bilmayman shunaqa yosh deputatlar bor ekan nima kutsa bo'ladi bundan oldin yana qayta va qayta yana aytyapman mana bizani oldin hech kim eshitmadi misol 5 yil 6 yil oldin xohlasak qancha xohlasak to'polon qilsak ham shu urush qilsak ham yoki bir ko'nglimizda ichimizda to'ridagi muammolarni qayerga doston qilsak ham hech qayerga bormardi u masalalar xuddi tog'ga chiqib jarga chiqib aks sado bugungi kunda men o'zim shaxsan Baxtiyor Sayfullayevich bilan Baxtiyor Sayfullayevich bilan bemalol gaplashib mana mavjud muammolarni aytganimda eshitib shu narsalarga mana sport masalalari bo'yicha yoshlar bo'yicha sport bilan shug'ullanish masalalarini ham ko'tardik juda ko'p prezident Karimov davrida juda ko'p sport inshootlari qurildi-da o'sha maxsus sport murabbiylariga men o'zimni shaxsiy taklifim bo'ldi bepul ya'ni ularga zalni topshirasiz zalga qaraydi hozir bugungi kunda zal bo'sh tursa ham sport majmuasi bo'sh tursa ham elektrga to'laydi pul to'laydi murabbiyga topshirib qo'ysa murabbiy ham obod qiladi ham sport to'garagi bo'ladi ustiga ustak yoshlarni vaqtini behuda o'tkazish emas eng kamida jismoniy tarbiya bilan shug'ullanish masalasini uzil kesil hal qilgan bo'ladida shohruxbek suhbatni yana davom ettirsak bo'lardi lekin o'zingiz aytgan muammoning isboti samarqanddagi internet tezligi yomonligi sabab aloqamiz qotib qolyapti katta rahmat suhbat uchun sog' bo'ling salomat bo'ling salomat bo'ling rahmat